O tegma. Yurimi davleni. O nima buncha rasmga tushasan? O to'g'ri kiyinsangiz bo'lmaydimi? Sumkaga nima bu? Ha, qoraboy. Ha, jonga ursin murabbo. Beraki. Ye, uxlashga joy topmazdimi, kelinlar? Ye, o mani ustimga nima qo'ydirasan? Kelinlar, sumkasi ochiq qolibdi. O tegma, xotinim rashqladi. Sani qo'ling uzun bo'limi? Ha, bolakay. Zirt. Ha, qalaysiz, yaxshimi? Bo'libdi ishlar. Qayerga qolibsiz? Ha, qizlar, qayerga kelibsizlar? Latif bosinglar.